Bilmadim nega xotirjamlik ko'rmadim. Bilmadim nega quvonchimni topmadim. Bilmadim nega borlig'imni yo'qotdim. Bilmadim balki aybdorman men o'zim. Temir panjara orqasida o'tiraman bir o'zim. Xayolimdan o'tadi senga to'lmagan so'z. Senga bergan vatan ustidan chiqolmaydigan ko'r. Bugun sud toshtirmadi. Endi osodlikda mahkum. Bilaman seni sevishga o'rgatib o'zim tark etdim. Bilaman seni sevgi ko'z yoshlaring yarsi men. Lekin haqligimni aytaman sen bilan baxtiyor edim. Sen bilan shirin hayot baxt eshigini ochmoqchi edim. Ruhsiga berildim yoki adashdim bilmadim. To'g'ri yurgan yo'limdan uzoq qilimdan ozdim bilmadim. Ko'zimni yumsam ona jonim aksini ko'raman. Bergan nasihatlar ekan rozxatlarimga javob yoz. Bilmadim